Avvalambor assalomu alaykum. Musobaqaga kelishimizdan sразу Zerbovga chiqqandan buni polfinalga xudo xolisa chiqadi deb o'zim nastroy qo'ydim. Qarasam 6 taliga chiqib qolgan ekan. Keyin adamga telefon qilsam, "Ada, shu 6 tali eng ko'p menga chiqdi" desam, "Nima qildi?" dedilar. 10 ta bo'lsa 10 ta chiqmaydimi dedi, 10 ta Zerbovga. Siz zo'rlasiz dedi. Shu motivatsiya bo'ldi menga. Va kechagi jangda to'g'risini desam, kuchimni saqladim. Chunki travma olib qolmaslik kerak, o'zim energiyamni saqlashim kerak. Men professional boksdan endi kelib havaskorga 4 ta jang o'tkazdim. Bugun ketma-ket juda даже mashinalar ham dam oladi-ku, benzin kerak даже mashinalarga. Endi biz insonmiz, shuning uchun kecha unchalik kuchimni sarflamasdan bugunga olib qo'ygandim. Bugun boks afsonasi desak ham bo'ladi bu Arden Lopesda, chunki Bektemir akalar bilan tushgan, Isroil akalar bilan tushgan eski boksyorlardan biri. Ustozimga aytdim, Siroj aka bo'ldi, hammaning davri bor o'zini. Buning davri tugadi, yuta